O'zbekistonga yangi mahsulot kirib keldi qaranglar. Shu narsaga 10 yilgacha garantiya berishar ekan. Bu nima deydiganlarga xuddi shunday nejavika perilar bo'ladi. Bundan tashqari xuddi shu narsalarni mana shu joylariga chiroyli qilib ustonovka qilib berishadigan bo'ladi. Mo'ylovlari bo'ladi. Bundan tashqari mo'ylovlarni mana shu joylariga qo'yib berishadigan bo'ladi. Buni qo'yib bo'lgandan keyin xuddi shunday tayyor holatda bo'ladi. Ko'rib turganlaringiz juda ham chiroyli chiqqan bo'ladi. Gold Sweatga kombinatsiya qilib berishgan bo'ladi. Mana shu ko'rib turganlaringizni 430 ming so'mdan metrini qilib berishgan bo'ladi. Bu tomoniga 90, bu tomoniga 1 metr bo'lgan holatini 430 ming so'mdan qilib berishadigan bo'ladi. Eng arzoni 250 ming so'mdan boshlanib turib yuqoriga qarab ketaveradi. Tumbalarga keladigan bo'lsa, tumbalarning narxi 400 ming so'mdan boshlanib yuqoriga qarab ketaveradi. Mana shu tumbamiz 10 ga 10 razmer bo'lgani 500 ming so'mga juda ham chiroyli qilib o'rnatib berishgan bo'ladi. Qilinayotgan ishga 10 yil garantiya beradi. Servis xizmatlari mutlaqo 1 yil bepul bo'ladi. Har bitta kraskasi 100 kilo yukni bemalol ko'taradi. Ustiga chiqib sakrasidan hech nima bo'lmaydigan bo'ladi. Mo'yshi bo'ladi, yuvib ishlatsiz bo'laveradigan bo'ladi. Kimgadir shunaqangi nejavika perlar xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatadigan video pastiga nomer qo'yaman, aloqaga chiqib chiroyli qilib berishadi.